Tushunmadim. Qayerdan chiqdi bu ip? Nasibaxon, meni qarab oling, Nasibaxon. Labi. Men ip chiqib qopdi-da, ko'ylagimdan shuni olib tashlash kerak. Ola olmayapman, noqulay bo'lyapti menga. Shu yordam berib yuboring. Qani? Ehtiyot bo'ling, tugmasini uzib yubormang. Voy, bu rosa qattiq ekan. Tishlab olib tashlayman. Ha, mayli. Jon. Tushunmadim. Xotin, san noto'g'ri tushunding.